assalomu alaykum aziz yurtdoshlar qadrdonlar aziz muxlislarim va albatta tumandoshlarimiz avvalambor oz fursatlardan so'ng kirib keladigan yangi ikki ming yigirma to'rtinchi yil bilan barcha barchanglarni muborakbod etaman har bir insonni yuragi urib turar ekan albatta orzu umid yaxshi niyat maqsadlar bilan yashaydi o'sha maqsadlaringiz o'sha orzu umidlaringiz yaxshi niyatlaringizga ikki ming yigirma to'rtinchi yilda keragidan ortig'i bilan yetishinglarni tilakdoshman albatta mana shu toshkent viloyatini o'rta chirchiq tumanida yashaganimizdan so'ng tumanimizda bo'layotgan islohotlar o'zgarishlarga hech qachon befarq bo'lmaymiz bo'lolmaymiz hamisha hamnafas xəm yashaymiz albatta man bugun uh, bir narsani juda ko'p o'yladim bundan bir necha yillar ortga qaytadigan bo'lsak um, kuz qish fasli biz uchun juda judayam katta muammo qanaqadir tashvishli edi chunki gaz svet muammolari haqiqatdan ham buni tan olishim kerak tan olishimiz kerak juda judayam bir katta muammo edi biz uchun fojia edi chunki juda tez svet o'chadi gaz umuman bo'lmasdi lekin mana shu so'nggi yillardagi islohotlar avvalambor yurtboshimizning mana shu olib borayotgan islohotlari siyosatlari oqilona siyosatlari tufayli ko'z tegmasin mana bugun charog'on uyda issiq uyda o'tiribmiz hammamiz shu fursatdan foydalanib barcha tumandoshlarimizni yurtdoshlarimizni yoshu qari barchaglarni kirib kelayotgan ikki ming yigirma to'rtinchi yil bilan chin yurakdan tabriklayman xonadoningizdan fayzu baraka hech qachon arimasin eng katta baxt insonni sog'ligi salomatligi mana shu sog'lik salomatlik hech birimizni tark etmasin yana bir bor yangi yil muborak bo'lsin azizlar sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz sog' bo'linglar